Ekansiz. To'g'risini aytsam, o'qimaganman. Lekin diplomim bor. Asosiysi bor ekan. Bor, diplomim bor. Yaxshi. Kechirasiz, ilgari ham biror yerda ishlaganmisiz? Ilgari men Qo'rqmas Rich kotibasi bo'lganman. O'zlariga yangi kotib bo'lgandan keyin meni siz yoningizga jo'natdilar. Senga hamshiralikni o'rgatadilar. Seni ustingda ishlaydi, dedilar. Va ishlaymiz. Shuni ham qilolmasak, nima qilamiz bu yerda? Har doimgi ishimiz. Xo'sh, menga nima xizmat buyuradilar? Haligi oltinchi palatamiz bor. O'sha oltinchi palataga borsangiz, bir bemorimiz bor. Mana shu bemordan analizga qon olishingiz kerak. Buni eplasangiz kerak. Bemorimiz.